Xonimlar va janoblar, kutib oling marosim boshlovchilari. Nodir Shoh Alimovich va Oyxon Iforzoda. Xonimlar va janoblar, muhtaram mehmonlar, bugungi oqshomni e'tirof etilganlari, mana shu go'zal koshonada jam bo'lganlar, barchalarga assalomu alaykum, xush ko'rdik deyishga ijozat bergaysiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, janoblar, qadrbaland mehmonlar va aziz mezbonlar. Assalomu alaykum, bugungi oqshomni chinakamiga sog'inganlar, ikki xonadonni dilga yaqin bo'lgan qadrbaland insonlari. Xush kelibsiz, qalamlaringizga hasanot deymiz. Muhtaram mehmonlar, ayni fursat kechamizni chin ma'nodagi sababchilarni qarshilashga taraddud ko'rmoqdamiz, orziqib kutmoqdamiz va barchamiz ko'p yillik to'y oqshomlariga yarashgan etiket yuzasidan aynan o'rnimizdan tik turgan holda yoshlarni kutib olishga tayyorgarlik ko'rsak. Demak, azizlar, ijozatingiz bilan o'rningizdan tik turganingiz holda guldiros va bardavom qarsaklar sadosi ostida oqshom qahramonlari qiroli hamda qirolichasi kelin va kuyovni birgalashib qarshi olamiz. Kutib oling Islomjon hamda Irodaxon, qarsaklaringiz tasannolar. Qanday go'zal an'anayu urf odati bor o'zbekning, go'zal oqshomlari bor, go'zal mehmonlari bor. Boringizga shukr aytsizlar. Yana bir bor barchangizga assalomu alaykum deyish barobarida kechamizni bosh qahramonlarga ham xush ko'rdik, to'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz. Islomjon, Irodaxon, biringizga kuyovlik, biringizga esa kelinlik maqomi muborak bo'lsin deymiz. Eng go'zal tuyg'ularni, eng go'zal dil izhorlarini siz tomonga qanot qoqtirar ekanmiz. Bugungi bir-biringizga bergan vafoingizga, bir umr vafoli bo'lganingiz holda, albatta eng baxtiyor insonlar qatorida yashashingizni chin yurakdan sog'inib qolamiz azizlar va uzoq va yaqindan tashrif buyurgan barcha kish aqrabolarga bugungi oqshom takror xayrli bo'lsin deymiz. Uchrashuvimiz boisi qanchalar go'zal. Bir qarang muhtaram mehmon, aynan biz munosib bo'ldik mana shu dargohda yig'ilishlikka. Yaratgan o'zining go'zal rag'batlari ila bizga umr berdi, bugungi didorni berdi, baxt berdi. To'y egalariga mana shunday go'zal oqshomlar nasib etdi. To'ylar muborak bo'lsin deymiz muhtaram mehmonlar va o'zimizning jamoamiz nomidan to'y egalariga yana bir bora tabriklarimizni aytmoqchimiz. Yoqubovlar oilasi, Komilovlar oilasiga to'ylar muborak bo'lsin. Bir tomonga kuyov, bir tomonga kelin, yangi qudalar qutlug' bo'lsin. Go'zal rishtalar albatta bardavom bo'lishga biz chin yurakdan tilakdoshimiz azizlar va har bir ishni ibtidosi, intihosi bor deganlardek to'y egalarining ruxsati kalomlari bilan bugungi oqshomga avval yasashlikka biz tayyormiz. Shunday emasmi? Aynan shunday. Qolaversa begumon ayta olamiz, ziyolilar qurshovida o'tayotgan ushbu oqshom aynan shunday go'zal. Assalomu alaykum, to'ylar muborak. Davra boshi qanday go'zal an'analarimiz bor. Xush ko'rdik deydi mehmon, xush ko'rdik deydi mezbon. Har birimizga bugungi oqshomda o'zgacha e'tibor qaratilyapti va ishongim keladi biz ham o'z e'tiborimizni darig' tutmaymiz. Ayni fursat muhtaram mehmonlar, kechamizni rasmiy ravishda ochiq deya e'lon qilmoqchimiz va albatta sizni qarsaklaringiz ayni fursat o'rinli bo'ladi. Ehtimol tovushimiz ana shu ikki stoldan narisiga eshitilmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin balandroq qilib qaytarganimdan so'ng qiyin bo'ladi muhtaram mehmon. Begona tutmang mehringizni, zero bizga aytilgan mehribon bo'ling. Mehribon bo'ling bir-biringizga, e'tiborli bo'ling va bugungi oqshom qahramonlariga juda ham go'zal oqshomni birgalikda hadya etaylik. Darhaqiqat azizlar, to'y avvalida yoshlarimizni yuqori saviya ila qarshi oldingiz. Bu uchun
har biringizga to'y egalari nomidan alohida tashakkurimizni izhor etamiz va ishonamiz bugungi oqshom har birimiz o'z zimmamizga yuklatilgan mas'uliyatni albatta yuqori darajada bajara olamiz va azizlar sizga ayni damda yoqimli ishtaha tilaganimiz qoldi. Oqshomning badiiy qismiga sizning e'tiboringizni qaratar ekanmiz. Bir guruh iqtidorli xonandalar, sozandalar va raqqosa qizlardan tashkil topgan ijodiy jamoa qalb eshiklaringizni kalitsiz ochishga shay ekanliklarini sizga ma'lum qilmoqchimiz. Zamonaviy estrada o'zining yorqin vakillari bilan har birimizga sevilib kelmoqda va ushbu estradada o'z uslubini yo'qotmagan, o'z uslubiga sodiq qolgan va yuqori estetik zavq ila tomoshabinni hurmat qilgan jamoa bugun sahnamizda. Ma'lum va mashhur Sharq guruhi. Barcha-barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Biz boshlaymiz. To'y egalari va tashkilotchilari, sizday muazzam mehmon va mezbonlarni ko'nglingiz cho'q o'tishi maqsadida juda ham ko'plab sa'y-harakatlar qilishgani haqida sizga ma'lum qilmoqchimiz. Men o'zi odatda yaqin orada ro'y berishi mumkin bo'lgan holatlar, kinolar, roliklar haqida ko'p oldindan xabar berib o'rganganman. Meni soham shunga taqozo qiladi, lekin bugungi oqshomni ssenariysini bo'lak-bo'lak qilib mavridi yetganda aytishga qaror qildik. Muhtaram mehmonlar, ayni fursat sahnamizda kechamizni ilk yulduzli mehmoni qad rostlashga tayyor turibdilar. Ularga e'tirof berishga hojat yo'q. Zero bugungi kunda ular o'z san'atlarini millionlab muxlislarga oshno qildilar. Sahnada Imron, kutib oling. Biz hozir navbatdagi tuhfa qanday bo'lsa ekan deb ko'p va xo'p o'ylanyapmiz, chunki yuqorida va'da berganimiz kabi tashkilotchilar, to'y egalari juda ham ko'plab sa'y-harakatlar qilishgan va ushbu sa'y-harakatlarning samarasini asta-sekinlik bilan albatta ko'rasizlar, his qilasizlar degan umidamiz. Bundan tashqari esa raqsinkor onlar ochiq deb e'lon qilingan. Shunday ekan, bemalol agar energetik balansingizni maksimal darajada rostlab ulgurgan bo'lsangiz, diqqat e'tiboringizni ulkan raqs maydonchasiga qaratishingizni sizdan lutfan iltimos qilmoqchimiz. Albatta muhtaram mehmonlar, qolaversa biroz kechikib chiqayotganimni boisi bor, u go'zal. Albatta biz bugun mana shu to'yda badiiy mezbonlik qilmoqdamiz va tashrif buyurayotgan yulduzli mehmonlarimizga xush ko'rdik. Ayni fursat sizlarni ko'rib mehmonlarimiz shod bo'lishsa kerak deya ularni chiroyli kutib olyapmiz. Shu boisi biroz ushlanib chiqmoqdamiz bu sahnamizga. Hozir ham siz juda ham sog'ingan, sevgan ijodkor Shohruxxon sahnamizda. Chiroyli qarsaklaringiz bilan qarshi oling. Kattakon rahmat azizlar, juda ham go'zal yondashuv bo'lyapti. E'tirofli, e'tiborli qarsak chalayotgan mehmonlarga esa alohida rahmat deymiz. Mayli xirom aylayotgan bo'lmang, lekin baribir qarsakni qoyillatyapsiz. Siz uchun maxsus tuhfamiz bor aziz opajonlar. Menimcha ayniqsa sizlarga juda ham yoqsa kerak deb o'ylayman navbatdagi ijodkorimiz. Nima dedingiz, Nodir Shoh? Nazarimda haligi mayin hayqiriqlar orasida sozandalarni ko'rib, hozir kim kelishni anglab yetganlar ham talay bo'lsa kerak. Zero ana shu jamoaning sozandalari ham o'zgacha yulduzli bo'lishgan. Ular o'zgacha chiqishlar bilan har doim mana shu sahnani badiylashtirib, jo'shqinlashtirib turadi va ishongimiz keladi muhtaram mehmon, yuqoridagi hazil va kesatiqlarni yurakka yaqin olmasdan haqiqatan mana shu oqshomda go'zal xiromlar yaratib, go'zal badiiy kechani yoshlarimizga va to'y egalariga hadya eta olamiz. Demak azizlar, biz mamnuniyat ila taklif etishimiz mumkin bo'lgan ijodkor kim ekanligi haqida albatta siz anglab yetgandirsiz. Qarshi oling O'zbekiston xalq artisti Yulduzxonim Usmonova. Siz uchun o'ylaydilar. Yulduzxonim Usmonova ishtirokidagi go'zal chiqishlarga guvohlik qildik azizlar va guvohi bo'lyapmiz hozir estradamizda sozandalar almashuviga. Bu bejizga emas, gap shundaki navbatdagi sizni didingizga, qalbingizga va albatta musiqiy didingizga juda ham yaxshi shubhasiz bo'lgan navbatdagi ijodkor ham tashrif buyurganlar. Bu ijodkorni, ijodlarini sog'inganlar juda ham ko'p albatta, lekin oxirgi yillarda barchamizni yangi hitlar bilan albatta quvontiryaptilar. Bunda biz bag'oyatda mamnunmiz.
ijodkorlar almashinuvini hozir guvohi bo'lyapmiz. Jonli ijroni juda ham xush ko'ruvchi professional ijodkor. Ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, qaysir ma'noda yulduzlar yog'dusi bo'lyapti azizlar va va men keldim. Ulgurmadim. Assalomu alaykum. Haqiqatda bugun biroz erkalik qilayotgan bo'lsak, noto'g'ri tushunmang. Bugun haqiqatan juda ham bir hissiyotlarga boy oqshom. Bu gapni har to'yda aytmaymiz. Juda ham samimiylik qurshovida o'tayapti. Nazarimda bu narsani pulga sotib olib bo'lmaydi. Katta to'y qilasan, 1000 kishi chaqirasan, lekin buyurmasa bo'lmaydi. Buyuribdiki, shukr qilamiz. Bugun go'zal insonlar bilan baham ko'ryapmiz ushbu go'zal oqshomni va albatta katta san'atkorlar bilan mana shu sahnani ham baham ko'rmoqdamiz. Haqiqatan azizlar, to'y egalari o'zlarini juda ham dilga yaqin bo'lgan barcha qavm qarindoshlari, yaqinlari, yori birodarlari uchun eng yaxshisini ilinganlar. Buni tashrif berayotgan ijodkorlardan ham sezishimiz mumkin. Navbatdagi ijodkorimiz kirib kelyaptilar. Nodirshoh, bemalol e'lon qilishingiz mumkin. Ko'p gapirsam ham bo'laveradi. Badiylik yetadi. Siz ham zo'rsiz, layiq sizga. Mirzo bo'lsin. Farosatli yigitlarimiz ko'p ko'stlaymasin. Oxirgi yarim yil demayman, 4 oydan beri beto'xtov eshitayotgan qo'shig'imni yaratgan ijodkor keldi. Ozoda Nursaidova. Kutib oling qarsaklar bilan. Bizga tushayotgan akukalarimizdan uzr so'rab turamiz. Tez orada davom ettiramiz, lekin ayni fursat bugungi go'zal kunni erta tongidan suratga olingan go'zal kuyov navkarlari deysizmi? Balki orasida bugungi oqshomni qaysidir epizodlari aks etgan kun tafsiloti videosi tezkor ravishda montaj qilib bizni e'tiborimizga havola etishga tayyor. Shuning uchun barchangizni e'tiboringizni mana shu monitorga qaratishga taklif qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Sizlarning to'yingiz zo'r ekan-a, bu yoq qarsak chalsa yo indamay turar ekan. Bu yoqdan hayqirib eshitib, yo vashi qimillagani yo'q. Birgalashib chiroyli qarsak qilaylik. E'tirof qilishga arzigulik oqshom bo'lyapti azizlar. Nazarimda bu bilan hech kim inkor qilmasa kerak. Qolaversa bugungi oqshomda bizni qadrdonlarimiz juda ko'p. Akalarimiz, ukalarimiz mana shu yerda jo'r bo'lib raqs deysizmi, qirom deysizmi, qo'shiq deysizmi, juda ham chiroyli oqshom bo'lyapti va ayni fursat mana shu oqshomga yetib kelgan o'z xizmatlarini ado qilib mana shu xonadonni egalariga begona bo'lmagan inson, qaysidir ma'noda bugungi oqshomga mezbonlik qilayotgan ijodkorimiz o'zbek xalqining suyukli xonandasi Abdulla Qurbonov janoblari ham shu yerdalar. Ularni mikrofon qarshisiga mana shu sahnaga taklif etmoqchimiz. Qarsaklar bilan kutib olamiz. Marhamat. Ijozat qilsangiz, to'y egalarini qarorlari ila bugungi oqshomni mana shu dargohdagi qismiga nihoya yasash fursatlari keldi va go'zal duolar uchun sahnamizga Bahrom dodamizni taklif etmoqchimiz. Ular aytadigan chiroyli tabrik so'zlari, aytiladigan duolar bugungi oqshom badiiy qismga nihoya yasaydi. Afsus, qolgan gap qisqa muhtaram mehmon. Yana ko'rishguncha deymiz va ishongimiz keladi yaratgan bizni diydorimizni yana go'zal qiladi. Barchamiz eson-omon, shod, xurram ana o'sha diydorlarga munosib bo'lamiz. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling muhtaram xonimlar va janoblar.